Yaqinda yangi yil kelyapti. Ha, aka, shunaqa. Sizning yoshligingizda qorbobodan narsa so'raganmisiz? O'sha so'ragan narsangiz amalga oshganmi? Yo'q, aka, amalga oshmagan. Keyin bilganman, hamma narsani Allohdan so'rash kerak ekan. O'shanda amalga oshadi. O'zing nima so'ramoqchisan-ku? Aka, onam sizlarga o'xshab bloger bo'lmoqchiman. Shuni so'ramoqchi edim. Ha, bloger bo'lmoqchimisan? Ha, aka. Darslik sotib olgan? Shepni tanisanmi? Ha. Darslik chiqarishga. Bloger bo'lish sir-sinoatlari degan. O'shani olish kerak. Boshidan oxirigacha o'rgatish kerak. Hammaga assalomu alaykum. Internetdan pul topish va noldan qanaqa qilib bloger bo'lib ketish haqida video darslik qildik bloger do'stlarimiz bilan. YouTube'dan Oybek Rember deb sizlarga o'rgatishadi. Shors 23-chi yildan pul to'layapti va hozirgi nastroykalari, kirchikirlari haqida. Munis Muxtorjon do'stimiz saytlardan pul ishlash. Misol uchun musiqa eshitib, video ko'rib shartlarni bajarsangiz, saytda sizning kartangizga pul tushirib berar ekan. Bilmasangiz bilib oling. Men telefonda qanaqa qilib video olish, Vine'da qanaqa qilib telefonda montaj qilish va Instagramda uncha-muncha joylarini o'rgatib video darslik qildim. Telefon nomerlar ekranga yozilgan, narxiga keladigan bo'lsa 1000 rubl, bizning so'mga 180 minglar atrofiga to'g'ri keladi. Hammaga omad tilayman. Bloger bo'lib ketishlaringda mana shu narsa bizning videolar sabab bo'lib qolsa biz xursand bo'lamiz. Demak, telefon qilinglar, Telegramda yozib yuborsanglar, mayli, hamma birgalikda. Xayr.